Fransiya terma jamoasi bosh murabbiyi Didier Deschamps ketma-ket 2 marta jahon chempion finaliga chiqqan 4-chi murabbiyga aylandi. Kylian Mbappe 24 yoshgacha jahon chempionatida 13 ta o'yin o'tkazgan 2-chi futbolchiga aylandi. Fransiya terma jamoasi so'nggi 7 ta jahon chempionatining 4-tasida finalga chiqqan jamoaga aylandi. Karim Benzema jahon chempionatining finalida Fransiyaga qaytmasligini ma'lum qildi. Italiyaning Milan klubi Emirates bilan shartnomani 3 yilga uzaytirdi. Videomiz va kanalimiz videolari yoqqan bo'lsa, obuna tugmasini va bitta like bosishni unutmang.